Kecha bitta narsani ko'rib yomon mazza qildim lekin. Rizchah bor-ku, ko'pchilik taniydigan o'sha youtuber. Bizda aktiv tushib ketdi, o'zbeklar aktiv bo'lmay qoldi unga. Keyin boshqa davlatdan aktiv topdi-da, o'sha davlatning flagini qo'yib, rasa o'sha davlatga paxta qo'ydi. Keyin kechagi kuni O'zbekistonning flagini qo'yib, o'zbek sila degan ekan, necha millionta hamdir prosmotr, necha yuz mingta layk ko'paytibdi, onasini hamsin. Biz bilan bu yoqda o'zimiznikilar o'zbek sila deb baqirib o'ynaymiz. Ne tolka u unga o'xshab bir marta aytib qo'yish, biz baqirib o'ynaymiz. Lekin bilan bizga paddeshka yo'q, qayerdagi bir Levin Horis shahla o'zbek sila deb bersa bo'ldi. Aktivini sirazi millionta qilarasizlar, gap yo'q lekin aktivlarga. Hammasidan ham oshib tushadigani o'zbeklar endi meni kommentariyamga negativ bo'lib kelishadi. Addushi. Bu kendime verdiğim rüşvetim, dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim,